Adası uyalmaysiz mi? Ağzınızdan sokunuş tüşmeydi. Bolalaringiz qanaqa tarbiya oladi sizdan? Xotin, sen bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Yana qanaqa o'yin? Endi har bitta so'kinganimga 100 ming so'mdan pul beraman. Hoy, rostda. Ha, so'kindingiz desa 100 ming shitir sanayman. Gap-gap. Ketdim. Xotin, kir kiyimlarni yuvmabsan-u? Voy, 5 soat oyjon bilan gaplashib, kir kiyimimdan chiqib qopti. Mayli, boshqasini kiyaman. Xotin, bo'ribey ochma. Yish ko'p narsa qildingmi? Voy, qorningiz ochmadi. Men qizlar bilan 5 barmoq yegandim. O'shanga ovqat qilmadim. Bo'ldi, ko'chadan ovqatlanaman. Xotin, surishni men ko'ylagimni dazmollab ber, ishimga kechga qolyapman. Nima, qo'lingiz yo'qmi? Ani turibdi dazmol. Ko'ryapsiz bo'yamayapman. Qo'ling o'zingiz. Nima? Sizdan 40 tagina so'kinish bo'ldi, adajon. Adasi yana o'ynaymizmi? Stylish. Black top big t-shirt. Pashol. Watch on my wrist but I want that diamond.